O'lsang kim yig'laydi? 49-bob. 21-lik qonunini esingda tut. Yangi odatni o'zlashtirishga taxminan 21 kun sarflash lozim bo'ladi. Biroq ko'pchilik oradan bir necha kun o'tar-o'tmas eski ko'nikmalar o'rnini yangisi egallayotganida uchraydigan qiyinchiliklar va azoblarga chiday olmasdan yaxshi tomonga niyatdan qaytadi. Yangi odatlar yangi poyabzalday gap. Dastlabki bir necha kun mobaynida sal o'ng'aysizlik sezasiz. Biroq 3 haftada tinmay kiyib yursangiz, u ikkinchi teri kabi oyog'ingizga yopishib, loppaloyoq keladi-yu qo'yadi. Biz odamlar muvozanat holatini saqlab qolish uchun irsiy jihatdan yangiliklarga qarshilik ko'rsatishga dasturlanganmiz. Bu holat uni gomeostazis deb ham atashadi. Vaqt o'tishi bilan tabiiy ravishda kuchayadi. U olis ajdodlarimizning doimo o'zgarib turuvchan sharoitda omon qolishlariga yordam bergan. Biroq muammo shundaki, bu mexanizm hatto yanada jozibador imkoniyatlar yuzaga kelgan pallada ham barchasini avvalgidek saqlab qolishga harakat qiladi. Mana shu sababli ham yangi odatlarni o'zlashtirishimiz tortish kuchini yengib yangi yanada yuqoriroq turmush darajasiga ko'tarilishimiz shunchalar murakkab kechadi. Ma'lumki, fazoga ko'tarilayotgan raketa dastlabki bir necha daqiqa ichida 500 000 millik masofaning keyingi daqiqa va soatlari kunlariga nisbatan yoqilg'i ko'proq sarflaydi. Xuddi shunday, siz ham ilk 3 haftani 21 kunni bosib o'tganingizdan so'ng yangi odatga amal qilish jarayoni o'zingiz kutganingizdan ham ancha oson ekanligiga iqror bo'lasiz. O'z odat ko'nikmalaringizni o'rganib chiqish uchun vaqt ajrating va nimalar talab qilinsa, o'shalarni o'zgartiraman deya o'zingizga o'zingiz va'da bering. Hayotingiz mazmuni jihatdan odatlaringiz tabiati bilan o'lchanadi. Jon Dryden yozganidek, biz avvaliga odatlarni yaratamiz, so'ng odatlar bizni yaratadi. Virginia Woolf esa bunday deydi. Insonning butun konstruksiyasi odatlardan tashkil topgan bitta skeletga asoslanadi. Shu sababli odatlar sizni orqaga emas, olg'a undashni nazorat qilib turing. Pavlili Sirning o'lmas hikmatini eslaylik. Odat hokimiyati chindan ham qudratlidir.